Real Madrid super yulduzi Viniciusga Manchester City da'vogarlik qilmoqda. Assalomu alaykum futbol ixlosmandlari va Secret X kanali obunachilari. Siz hozir futbol olamidagi eng sirli, eng shov-shuvli va eng tezkor yangiliklarni yoritib boradigan kanal Secret X kanalidasiz. Bu yerda siz oddiy yangiliklarni emas, balki futbol ortidagi yashirin haqiqatlar, kiyinish xonasidagi mojarolar, transfer va butun dunyoni larzaga solayotgan eksklyuziv xabarlarni tomosha qilasiz. Bugungi videomiz esa haqiqiy bomba. Manchester City Viniciusni olib kelmoqchimi? Ya'ni Real Madrid yulduzi Viniciusni Manchester City sotib olmoqchimi? Madridning Real klubida katta o'zgarishlar boshlanishi mumkin. So'nggi kunlarda tarqalayotgan xabarlarga ko'ra, Angliyaning gigant klubi Manchester City Braziliyalik super yulduz Vinicius Junior uchun tarixiy transfer tayyorlamoqda va eng qizig'i, bu transfer oddiy mish-mish emasdek ko'rinmoqda. Sababi klub ichida vaziyat tobora murakkablashmoqda. Mbappening kelishi, kiyinish xonasidagi yashirin sovuqlik va yangi shartnoma muammolari Vinicius kelajagida katta savol ostida qoldirdi. Bugun siz bilan Vinicius nega ketishi mumkinligi, Pep Guardiola uni nega juda xohlayotgani, Manchester City qancha pul taklif qilayotgani va bu transfer amalga oshsa, futbol olamida nimalar o'zgarishi haqida gaplashamiz. Videoning oxirigacha albatta tomosha qiling, chunki eng qiziq tafsilotlar hali oldinda. Va sizning fikringiz biz uchun juda ham muhim. Kommentariyada yozing, Vinicius Realda qolishi kerakmi yoki Manchester Cityga o'tishi kerakmi? Biz har bir kommentariyani o'qiymiz va albatta javob beramiz. Videoga like bosishni, kanaliga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Chunki Secret X kanalida sizni hali juda katta futbol sir va sensatsiyalari kutmoqda. Madridning Real klubi super yulduzi Vinicius Junior yozda jamoani tark etishi mumkinligi haqidagi mish-mishlari butun futbol dunyosini larzaga soldi va eng qiziq tomoni, bu safar unga da'vogarlik qilayotgan klub oddiy jamoa emas. Bu Pep Guardiola boshqaruvidagi dahshatli Manchester City. So'nggi kunlarda Yevropa nashrlari va futbol insayderlari tarqatayotgan xabarlarga ko'ra, shaharliklar Vinicius uchun tarixdagi eng katta transferlardan birini amalga oshirishga tayyor turibdi. City Vinicius uchun hammasiga tayyor. Tamtak nashrining yozishicha, Manchester City rahbariyati braziliyalik futbolchini yozgi transfer oynasining asosiy maqsadi sifatida belgilagan. Klub rahbarlari Pep Guardiola bilan birga Viniciusni yangi loyiha markaziga aylantirmoqchi. Sababi juda oddiy. Guardiola Viniciusni zamonaviy futbolning eng xavfli hujumchilaridan biri deb hisoblaydi. Uning tezligi, driblingi va birga bir vaziyatda ustunligi va katta o'yinlardagi xarakteri Pepni hayratda qoldirmoqda. Realda nima bo'lyapti? Eng katta savol aynan shu. Nega Real o'zining eng katta yulduzlaridan birini yo'qotishi mumkin? Gap shundaki, Vinicius klub o'rtasidagi yangi shartnoma muzokaralari juda murakkab kechayotganini aytilmoqda. Manbalarga ko'ra, braziliyalik futbolchi o'zining klubning asosiy figurasi deb hisoblayapti, ammo Mbappening kelishi vaziyatni o'zgartirib yuborgan. Mbappe keldi va hammasi o'zgardi. O'tgan mavsumda Real muxlislarining eng katta orzusi amalga oshdi. Kylian Mbappe Madridga ko'chib o'tdi, ammo fransuz super yulduzining transferi klub ichidagi balansni butunlay o'zgartirib yubordi. Oldin Vinicius Realning yuzi edi. Endi esa hamma e'tibor Mbappega qaratilmoqda. Ko'pchilik ekspertlar aynan shu omil Viniciusni ranjiyotganini taxmin qilmoqda. Kiyinish xonasidagi muhit yomonlashmoqdami? Ispaniya matbuoti allaqachon kiyinish xonasidagi sovuqlik haqida yozmoqda. Ba'zi bir manbalarga ko'ra, Vinicius va Mbappe o'rtasida yashirin raqobat paydo bo'lgan. Bu esa jamoaning ichki muhitiga salbiy ta'sir qilmoqda va aynan mana shu vaziyatdan Manchester City foydalanmoqchi. Pep Guardiola shaxsan Viniciusni xohlayapti
Manbalarning aytishicha, Pep Viniciusni ideal futbolchi deb hisoblaydi. Tasavvur qiling, hujumda Erling Haaland, Vinicius Junior va Phil Foden. Bu uchlik qanday dahshatli ko'rinishi tasavvur qilishning o'zi qo'rqinchli. City qancha to'lashga tayyor? Mutaxassislar Viniciusning transfer narxini 150 million yevroga baholamoqda. Ammo bu summa yanada oshishi mumkin. Chunki Real oddiy klub emas. Ular o'zining eng katta yulduzini arzon narxda qo'yib yubormaydi. Ba'zi ekspertlar transfer summasi hatto 200 million yevroga yaqinlashishi mumkinligini aytmoqda. Vinicius o'zi nima xohlayapti? Hozircha futbolchining o'zi rasmiy bayonot bermadi. Ammo uning atrofidagi sukut muxlislarni yanada shubhalantirmoqda. Chunki agar hammasi joyida bo'lsa, nega yangi shartnoma haligacha imzolanmayapti? Real muxlislari ikkiga bo'lindi. Bir guruh muxlislar Viniciusni hech qachon sotmaslik kerak desa, boshqalar esa agar u ketishni istasa, klub undan katta pul ishlab olishi kerak deb hisoblamoqda. Ammo bitta narsa aniq. Viniciusning ketishi Real uchun haqiqiy shok bo'ladi. Vinicius Real uchun nima qildi? Ko'pchilik unutib qo'yyapti. Vinicius oddiy futbolchi emas. U Chempionlar Ligasi finallarida hal qiluvchi gol urgan. Realni eng qiyin o'yinlardan qutqargan va klubning eng sodiq futbolchilaridan biri bo'lib kelgan. Shu sabab uning ehtimoliy transferi Madridda katta portlashga sabab bo'lishi mumkin. Gvardiola nimani rejalashtiryapti? Pepning asosiy maqsadi Manchester City yana Yevropaning eng kuchli klubiga aylantirish va Vinicius bu loyiha uchun mukammal figura sifatida ko'rilmoqda. Ayniqsa tezkor qarshi hujumlar, qanotdagi portlovchi harakatlar va individual mahorat bo'yicha u hozir dunyoning eng yaxshilaridan biri. Agar transfer amalga oshsa, bu yozning eng katta transferi bo'ladi va ehtimol Mbappening Realga o'tishidan ham kattaroq shov-shuv ko'taradi. Chunki Vinicius Realning yuragi hisoblanadi. Real uni olib qola oladimi? Bu savolga javob hozircha noma'lum. Ammo Florentino Perez juda qiyin qaror oldida qolmoqda. Bir tomonda Mbappe loyihasi, ikkinchi tomonda esa yillar davomida klub uchun jon kuydirgan Vinicius. Futbol olamida yangi davr boshlanadimi? Agar Vinicius haqiqatdan ham Manchester Cityga o'tsa, unda bu transfer Yevropa futbolidagi kuchlar balansini butunlay o'zgartirib yuborishi mumkin. Tasavvur qiling. Pep qo'l ostida yanada xavfliroq Vinicius. Bu esa boshqa klublar uchun haqiqiy dahshat bo'ladi. Bizning fikrimiz, hozircha bu faqat mish-mish va insider ma'lumotlari. Ammo futbol tarixidagi eng katta transferlar ham avval mish-mish sifatida boshlanganini unutmaslik kerak. Har bir narsa aniq, yoz juda issiq o'tadi. Siz nima deb o'ylaysiz? Vinicius Realda qolishi kerakmi yoki Manchester Cityga o'tishi kerakmi? Agar transfer amalga oshsa, bu futbol tarixidagi eng katta ochishlardan biriga aylanadimi? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Biz har bir kommentariyani o'qiymiz va albatta javob beramiz. Sizning fikringiz biz uchun juda ham muhim. Videoga like bosishni, kommentariy yozishni va Secret X kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Chunki kanalimiz aynan sizlarning qo'llab-quvvatlashingiz bilan rivojlanadi. Oldinda sizni yanada shov-shuvli, sirli va eksklyuziv futbol yangiliklari kutmoqda. Secret X futbol olamidagi yashirin haqiqatlar maskani.